Mana bu suratdagi bolani ko'rdinglarmi? Yaxshilab tanib olinglar. Bu bolani qilgan ishlarini o'zinglar ko'ringlar. Давай, давай, ну. Да закинь быстрее. Бля. Пацаны. Все. Ko'rdinglar? Bu yigit o'zini jonini xatarga qo'yib, O'zbekiston fuqarosi ekan. Sochida yong'in bo'lib turgan joyga kirib, МЧС bo'lmasdan turib, пожарный bo'lmasdan turib, bitta futbolka shim bilan kirib, jonini xatarga qo'yib, yosh go'daklarni qutqardi. Bu yigit чисто O'zbekiston fuqarosi ekan. Agar siz ham O'zbekiston fuqarosi bo'lib, o'zbek bo'lsangiz, bu videoni dunyo ko'rishiga ozgina hissangizni qo'shing. O'zbek qanaqaligini butun dunyo ko'rib qo'ysin. Man bunaqa vatandoshlarim borligidan faxrlanaman. Ko'p joydalik o'zbek yomon, o'zbek bundoq deydi. Yo'q, o'zbek o'zini jonini xatarga qo'yib, birovi jonini saqlab qolishga harakat qiladi. Nafaqat bu yigit, barcha o'zbek millati shunaqa bo'ladi. O'zbegim, man faxrlanaman o'zbekligimdan и shunaqa vatandoshlarim borligidan. Agarda shu videoni aka ko'rib turgan bo'lsangiz, menga yozing, iltimos, siz bilan bir aloqaga chiqaylik. Bu videoni ko'rganlardan hammasidan iltimos qilardim, bittadan layk bosib, максимально repost qilib tarqatib tashlanglar, чтобы O'zbekiston qanaqaligini, O'zbekiston fuqaroligini qanaqaligini butun dunyo ko'rib qo'ysin.